yosh bolalaringiz uchun maktab yonginasida joylashgan uyimizni bugun birgalikda ko'rib chiqamiz. Ushbu uyimiz Chilonzor tumani 20-kvartalda joylashgan. 2 xona 3 xonaga o'zgartirilgan uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Shu ko'rib turganlaringiz uyimizni mehmonxona qismi. Bu yerda esa oshxonamizning o'rni bolalar xonasiga o'zgartirilgan uy egalari tomonidan 2 xona 3 xonaga o'zgartirilgan. Kechagina ta'mirdan chiqqan uyimiz. Bu yerda esa balkon qismimiz, balkonimiz 1,5 ga 6 balkon. Bu yerda esa gaz plita va rakvinalar egalari tomonidan qo'yib beriladi. Ko'rib turganlaringizday, uyimiz 4 qavatli binoning 2-qavatida joylashgan. Katta yo'lning yuzida juda ham yaxshi lokatsiya. Ko'rib turganlaringizday, bu yerda ota-onalar yotoqxonasi. Uyimizning umumiy maydoni 52 metr kvadratdan iborat. Mana ko'rib turganlaringdek barcha kerakli kommunikatsiyalar yaqinda joylashgan. Bozorcha deysizmi, maktab, bog'cha, ostanovka, glavniy eshikdan kirib kelish va o'zini razdeniy sanuzorlari bilan. Kechagina yangi ta'mirdan chiqqan ushbu uyimizni mo'ljaliga keladigan bo'lsak, mo'ljal Chilonzor 20-kvartal 200-maktab yonginasida Tangalik choyxonasining yonida joylashgan ushbu uyimizni egalari 64 ming AQSh dollar baholashmoqda. Agarda ushbu uyimiz kimgadir qiziq bo'lsa, opsiyadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Shoshilamiz.